Hozir qayerdamiz? Hozir biz Madina Minoradagi yatimlarga kafolat to'laydigan joydamiz. Ya'ni yatimlarga to'laydigan o'zini kafolatiga oladigan joydamiz. Qanday kafolat oladi desalar, xurmo ekib, har xil ehsonlar qilib odamlar kelib ehson qiladi. Shu orqali yatimlarga kafolatiga olinadi. Mana shu orqali yatimlarga yordamchi bo'lishadi. Biz alhamdulillah 4 ta ehsonimiz bor edi. Shu 4 kishini ehsonni bajarish uchun shu yerga kelgandik. Hozir bizning orqalardan 4 tadan keyin monday Alloh aytadi o'zlariga tayyor bo'ladi, ya'ni ishonchlik hammasi. Va mana ham videolar qilib qo'yishgan, ko'rganlaringizdek qaraylar, ya'ni ishonchlik uchun mana shu joylarda ikkiladi deb hamma yog'ini qo'yishgan. Rasululloh sallam aytganlardek, yatimni uzun kafolatiga olsa va shunday qilib ishorat qilganlar Rasululloh sallam, ya'ni men bilan qiyomatda billa bo'ladi deganlar. Shuning uchun yatim mana shunday qilib ishorat qilib qo'yishgan. Shu anomatni ishorat qilib qo'yishgan. Bu tarafda 4 ta daraxtini ekkanmiz. Va bu shahodalar, ya'ni har bir kishiga bitta beradi. O'zimning ismiga yoziladi, ha? Va unchilik uchun ham atay WhatsApp nomerini olgan ekanki, xurmo ekib bo'lgandan keyin yo'larini alohida shu kishiga yorib qo'yadi. Bu isbot uchun alohida shahoda chiqaradi. O'z ismiga yozib beradi. O'z ismiga yozib qo'yadi. Mashalloh. Azizlar, sizlarga ham shuni taklif qilamiz. Inshaalloh sizlar xurmo ektirmoqchi bo'lsalaring, bemalol shu nomerlarga aloqa chiqsalaring, inshaalloh o'zimiz xizmat qilamiz. O'zimiz kelib shu yerda o'zlaringizning ismlaringizga yozdirib ketamiz. Mana shu nomerlarni qo'yamiz. Bemalol inshaalloh aloqa chiqib qolasizlar.